Alaykum, obunachilar. Bugungi videomizda biz Cabaretini Bermuda kartasidan har xil kartalar bor, to'g'rimi? O'sha joylardan birma-bir 10 ta kill qilishimiz kerak. Boshqa zonaga chiqib ketmasdan, shu o'zini zonasidan chiqib ketmasdan 10 ta kill qilishimiz kerak. Masalan, Peak bor. Xo'p, Factory degan joylar bor. O'shanaqa joylarda. Xo'p, iltimos, like va obuna bosib qo'ying. Biz boshladik. Hamda men yuklab tugashga oz qoldim. Ya'ni kelgan sezonda. Ha, mayli. Shunaqa hozir qayerda tushyapmiz? Tushayotgan joyimiz Mil degan joylar bor. Mana bunaqa joylar bor, bu joy bor, bu degan joylar bor. Ana joylardan ichida 10 ta kill qilishimiz kerak bitta qismda. Hozir birinchi qismimiz mana shu tushamiz, Mil degan joyga tushib olamiz. Let's go. AFKda turamiz, AFKda turamiz. Yo, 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 yo. To'xta, Mil degan qaysi joy edi? Milnitsamidi? Mana shumidi? Aytaman, kichkina harfda qilibdi-da. Mana shu 10 ta kill qilishimiz kerak kamida. Ko'pida ham bir xil o'zi. Shuning uchun iltimos, like va obuna bosib qo'yinglar. Yo'qmi, shu yerda 10 ta kill bo'lsa, 10 ta kill o'ldirib chiqib ketaveraman. Birinchi qismimizda. Let's go. Xo'p, odam kam tushadigan joylar. Mana shu tushamiz, короче. Yo parasatsiz. Yo parasatsiz. Bitta kill ketdi. Один kill есть deydi. Yonmay, shu yerda o'zi uchta to'rtta odam. Ikkita kill tayyor. Ikkita kill tayyor, juda zo'r. Ikkita kill. Yonmay, o'lishim oz qoldi. O'lishimizga oz qoldi. O'lishimga oz qoldi. Yigit bilamiz, mana shu o'zida kill qilishim kerak 10 ta. Yaxshi, almashtirani. Almashtirib olamiz. Iltimos, like va obuna bosib qo'ying. Bu men uchun juda qadrli. Patron yo'q ekan, lekin kuchaytirilgan ekan. Yaxshi. Mana shu o'zida 10 ta kill. Varing. Shu yerda o'zida 10 ta kill qilishim kerak deyapman. Killga yordam beringlar. Yo'mayu. Yaxshi. Nechta kill bo'lgani o'zim ham esimdan chiqib qoldi, lekin kill qilishim kerak. Ko'pida 10 ta kill. 10 ta kill deyapman. Yo'mayu. Mana shu to'g'rimda bor ekan bittasi. Yaxshi, kimdir qayerqadir ketib yubordi. Xo'p. Nechta kill bo'ldi o'zi? Shunga hayron qoldim. Sanaganman ham yo'q lekin. Nechta kill bo'lganini. Yaxshi. Cho'tki bacha. Bacha, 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 cho'tki bacha. Like va obuna bosib qo'yinglar agar mana shu videomiz 20 ta просмотр dan ko'p chiqsa. Iltimos, o'zi 17 ta obunachim bor. Shuni 3 ta obuna bo'lib qo'yinglar, 20 ta obunachimiz bo'ladi. Mana shu umuman mana shu yerdan chiqib ketmashim kerak. Lekin rosa odam ko'p ekanda. Loot boxda yomon kuchayibdi. 80 ga boribdi. Xo'p. Odamzodadan odamzoda qolmabdi. Oh. Chiqdi shu yerda odam. Chiqdi. Yaxshi. Yo'mayo, o'ldirib tashladi. Mayli. Qaytarilishimiz mumkin. Yo'mayo, meni qurilma kutyapti. Mana shuni topolmay qoldim-da. Xo'p, uychaning ichida kirib olgan ekan bu bratimiz, bratishkamiz. Lekin iltimos, like va obuna bosib qo'ying. Iloji boricha 10 ta kill qilishga harakat qilaman. Please. Xo'p. Mana shu uyning ichida edi. O'sha odamimizni bitta o'ldirib yuboraylik. Iltimos, like va obuna bosing. Sizlar uchun shu harakat qilyapmiz. Yo'qmay, odam qani ana odam? Qanisan? So'ta qo'zi. Yo'qmay, mana shu yerda ham kill bo'pti. Patron olamiz. Iltimos, layk va obuna bosib qo'ying. Ah, jonim. Jonimni jonimi ketib qoldi. Jonimi jonimi jonim ketib qoldi. Layk va obuna bosib qo'yinglar. Iltimos. Please. Layk va obuna nechta kill bo'lganini o'zim ham bilmayman. Shuning uchun layk va подписчик, подписка. Agar shu zona kelib qolgancha men 10 ta kill o'ldira olmasam, men uzr so'rayman, lekin shu zona kelguncha nechta kill qilishim kerak. Lekin o'zim nechta kill? 5 tacha kill bo'lib qoldi lekin. 5 tacha kill. Mana shu yerga bitta bomba tashlab ketsakmikin? Man nima qilinadi? Shu hayronman. Iltimos, layk va подписчик, подписка bosib qo'yinglar. Mana shu bitta tashlab ketaverak, o'lib qolsa kimdir. Kelib pang deb bo'lsa bo'ldi. Pichoq hali bor ekan, kerak emas. Ё-моё, man olamiz. Layk va obuna. Mana shu mildan chiqib ketmaymiz o'zi aslida. Shu mil degan joylarda yuribmiz. Ko'rishinglar mumkin, mana shu joyda yuribman men. Ё-моё. AFK turib qolibdi. AFK turganga bizga farqi yo'q. Iltimos, layk va obuna bosib qo'ying. Axir bu biz uchun juda qadrlidir. Lekin AFK turgani uchun o'zimni o'ldirdim o'zi. Balabam AFK turib deganlar deya. Layk va obuna bosib qo'yinglar. Lekin ko'rib qoldim shu odamni ham. Topolmay yuruvdim. Rahmat shu tomosha ko'rganingiz uchun. Yaxshimi, yerda lootboxlar bor. Shu yerda yashab qolaverish ham mumkin. Lootboxlarni olamiz. Mana buni ham olaylikmi, olmaylikmi? Iloji boricha shu yerda uyda yashayman. Sababi menga ko'proq kerak. Shu yerda qolaman deganman o'zi aslida. Bo'pti, hammaga xayr. Kill qilganimcha kill qila oldim. Nechta kill bo'lmasidan ko'ramiz. Hozir shu yerda jonlarimiz ketguncha nechta kill qilibmiz. Xo'p, yana sakraymiz. Jonim ketmadi bu vaqtda. Yo'q. Kuchaytirib oldim-da. Yana yoqqa qanday chiqaman? Mana bunday aql kalla bor. Ne chiqaversak bo'ladi. Nechta kill qilganimizni hozir ko'rishimiz mumkin. Tushib ketmadim. O'lishim kerak aslida. Mana, xo'p, bunday chiqib ketaman. O'lamiz hozir. Nechta kill qilganimiz, lekin mana shu yerda chiqib ketmashim kerak edi. Mayli. Bu inislar uchun layk va obuna bosib qo'ying, iltimos. Xo'p, nechta kill qilibmiz? Chiqib ketamiz. Xo'p. Plyus kerak emas bizga, 27 beribdi хотя бы. 6 ta kill. Iltimos, layk va obuna bosib qo'ying. Bundan keyin yana ko'proq 10 ta kill qilishimizga qilamiz, harakat qilamiz. Iltimos, layk va obuna bosib qo'ying.